so'nggi yillarda mamlakatimizda tadbirkorlar faoliyati har tomonlama qo'llab quvvatlanib tarmoq vakillariga barcha sharoit va imkoniyatlar yaratib berilmoqda birgina soliq tizimini olsak yuridik shaxs sifatida tadbirkorlik faoliyatini yuritish istagida bo'lganlar dastlab davlat xizmatlari markaziga onlayn yoki borib murojaat etishlari kifoya bunda ro'yxatdan o'tish jarayonida ularning ixtiyoriga ko'ra qo'shimcha qiymat solig'i va aylanmadan olinadigan soliq to'lovchilari sifatida soliq to'lash rejimi tanlanadi shundan so'ng tadbirkorlik faoliyatini yuritishlari bilan bir qatorda soliq hisobotlarini ham taqdim etib boradilar avvallari <türk> soliq to'lovchilar masalan soliq bo'yicha qanaqadir tushuntirish olish uchun yoki yokila soliq hisobotlarini taqdim etish uchun yoki o'sha faoliyatlaridagi kamchiliklarni qanday bartaraf etishni o'rganish uchun ham soliq inspeksiyasi tashrif buyurgan holda o'sha soliq turiga mas'ul bo'lgan inspektorga soliq hisoblrini taqdim etishgan undan tushuntirishlar olishgan yoki masalan agar e, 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 to'lovlar haqida gapiradigan bo'lsak soliq inspeksiyasi tomonidan to'lov kvitansialari shakllantirib berilgan shu to'lov kvitansiyalari bankka borib to'lab qaytib yana soliq organlariga olib kelib uni o'zaining shaxsiy hisob varaqlariga kiritishgan bugungi e, kunda o'sha soliq to'lovchi va soliq organlari o'rtasidagi o'zaro munosabatlarni maksimal darajada kamaytirish maqsadida zamonaviy innovatsion texnologiyalar imkoniyatlaridan keng foydalanib elektron soliq xizmatlari maksimal darajada takomillashtirildi va bu borada biz ijobiy natija erishdik shuningdek umum belgilangan yangi qo'shimcha qiymat solig'i to'lovchilariga xizmat ko'rsatish sifatini oshirish maqsadida hududiy soliq boshqarmalarida soliq to'lovchilarga xizmat ko'rsatish bo'limi tashkil etilib har bir tarmoq bo'yicha bir yuz sakson ikki mingta qo'shilgan qiymat solig'i to'lovchilari o'n to'rtta sohaga ajratilgan holda ularga xizmat ko'rsatish uchun to'qqiz yuz ikkita mas'ul xodimlar biriktirildi bundan tashqari axborot tizimi ishlab chiqilib amaliyotga joriy etildi soliq to'lovchilar soliq bazasini hisobini o'zlari mustaqil ravishda yuritganlar va ular tekshirishlar davomida keyin xato va kamchiliklar aniqlangan va qaysidir holatlarda ular bu borada jarimaga ham tortilishgan bugungi kunda o'sha vakolatli organlar misol uchun kadastr idoralari tomonidan taqdim etilgan ma'lumotlar asosida yuridik shaxslardan olinadigan mol mulk yer soliqlari hisobotlari avtomat tarzda shakllantirib berilmoqda bunda soliq to'lovchilar o'zlarini shaxsiy kabinetlariga kirib shakllantirilgan soliq hisobotlarini ko'zdan kechiradilar va ularda e'tiroz mavjud bo'lmagan hollarda uni tasdiqlash orqali okay, soliq hisobotlarini taqdim etadilar xabaringiz bor <laughs> joriy yilning fevral oyidan boshlab tadbirkorlik subyektlarining barqarorlik reytingi joriy etilgan unga ko'ra yuqori reytingli tadbirkorlik subyektlarida soliq tekshiruvlari o'tkazilmaydi qo'shimcha qiymat solig'i summasi tekshiruvlarsiz bir kunda qaytarib beriladi shuni ham ta'kidlash lozimki yuqorida qayd etilgan tizimning amaliyotga joriy etilishi soliq to'lovchilarning barqarorlik reytinglari oshishiga o'zining katta ijobiy samarasini berishi tabiiy